qoldirgan biz studiyasini DataOp keldi. O'zlarining kompaniyasi O'zbekistonda ko'p oliygohlari, ta'lim muassasalarini o'zlarining studiyasini tashkil etib, olib kelib ko'plar tutdilar va Xorazmga Bahodir aka birinchi. Va shu studiya o'rtaqlar 450 million so'ma olib kelindi, qurildi. Men uchun bu yerda turish sharaf sababi o'zini uslubiga ega, o'zini ekosistemasiga ega bo'lgan yagona o'quv markazlaridan biri hisoblanadi. Ko'p o'quv markazlarida bo'lganman. Lekin sizlarga o'xshagan ekotizim yaratilgan, sharoitlar yaratilgan, ochiq bir g'oyalar uchun ochiq, yoshlar uchun ochiq tizimda ishlaydigan o'quv markazi ko'rmagan. Data o'quv markazi bu birinchi bo'ldi O'zbekistonda o'ziga interaktiv video studiyani sotib olgan birinchi kommersiya o'quv markazi bo'ldi. O'zim tekstini, ssenariysini yozib kelsa, xohlasangiz ekranda uni gapi chiqib turadi. Bu ekranning orqasida kamera turibdi. Tabriklaymiz sizlarni. Ustingizdan muborak bo'lsin, qutlug' bo'lsin sizlarga. Yaxshi kunlar, zehmat, muvaffaqiyatlar. Bundan da ziyodamiz.